أحد هو أحد ها بو منت قرع السلام عليكم خلاص بو إن زورة بو أوتا السلام عليكم السلام عليكم ياش كيل ديسم وعليكم بارب كوفي دام لبكي كندا بيه مبرد كيل مادم أوي كيل هندي هذا خلاص سنة أحد ياشم أبر qo'ng'iroq qilmabsiz-da kelishdan oldin. Ha, endi bir senga syurpriz qilay dedim-da. Ha, endi. Iloho amin. Fayz kelsin, baraka kelsin. Amin. Allohu akbar. Xo'sh, nima gaplar? Yaxshi. Yaxshimi? Syomkadan kelgan edik. Ha. Ahad. Mana qarindoshlar vakil qilib yuborishdi. Sen bilasanmi? Qaysi yurtdansan? Sen Buharaliksen. İmam Buhari, İbn Sina, Bahauddin Naqshbandiye yurtidan sen bolam. Bilaman dada, har kun aytasiz bu gapni. Buharalik san'atkorlarni bilasanmi? Ha? Madhiyani Buharalik kompozitor Mutavakkil Burxonov yaratgan. Alisher Navoiy siymosini Olim Xo'jayev va Razo Hamroyev yaratgan. Bilasanmi shuni? Dada, u zamonlar o'tdi. Zamonlar nimaga o'tadi? Inson, zamon bir xil hamisha. Inson o'z o'rnini topishi kerak o'sha zamonda. Buxorodan kelib, nimalar qilib yuribsan Toshkentda, ha? Odamlarni urib yuribsan, so'kyapsan, haqorat qilib yuribsan. Ha, kim huquq berdi senga? Ha? Menga qara. Bo'l, narsalarni yig'ishtir. Ketamiz Buxoroga. Men seni Buxoro teatriga ishga joylashtiraman. O'sha yerda aktyor bo'lib yuraverasan. Bildingmi? Ota men yosh bola emasman. Bo'ldi endi. Men mashhur aktyorman. O'zimni o'zimga yarasha fikrim bor. Sizning gapingiz bilan, sizning yurg'ingiz bilan yuradigan bola emasman. Uning ustiga zamon o'zgardi. Bugungi kunda umuman boshqacha hammasi. Meni bu yerda karyeram bor. Menga Toshkentda talab juda ham katta, agar bilsangiz. Men mashhurman deb odamlarni so'kish kerakmi? Odamlarni haqorat qilish kerakmi? Ha? Men mashhurman deb kim huquq berdi mashhurlikka bunaqa ishlarni qilishga? Ota, siz ham yoshingizda xato qilgan bo'lsangiz kerak. Bilmadim, lekin meni odamlar juda ham yaxshi qabul qiladi. Men xohlagan ishimni xohlagan vaqtimda o'zim xohlaganimdek qilib o'rganganman. Va shunday qilib juda ham katta reytingga ega bo'lganman. Meni o'z yo'nalishim bor. Men Ubaydulla Omonning o'g'li degan gap-so'zlardan charchaganman, ota. Men o'zim o'zimning nomim bilan, o'zimning yo'lim bilan chiqdim. Men sizning ismingizdan foydalanganim yo'q. Shuning uchun, ota, bo'ldi. Har kuni bir xil gaplaringizdan charchadim. Menga qara, o'g'lim. Aktyorlik kasbini tanlab to'g'ri qilgansan. Sendan katta aktyor chiqyapti. Men buni bilaman. Men bunga ta'm beraman. Lekin men tushunmayapman seni hatto harakatlaringni. Tushunmayapman. Nimaga odamlar bilan zid bo'lyapsan? Nimaga hammani o'zingga dushman qilib qo'yyapsan Toshkentda? Ha? Bironta odam sendan rozi bo'lib gap gapirgan yo'q san haqingda. Hamma sendan norozi. Bilmadim sizga nima deyishyapti, lekin bugungi kunda zamon talabi bu. Mana shunaqa videolar bilan, mana shunaqa filmlar bilan mashhurligingiz ushlab turasiz, trendda bo'lasiz, xohlagan pulingizni topasiz. Menga pul kerak, ota, kino kerak emas. Balki sizga kerakdir kino, lekin menga kerak emas. Menga faqat yulduzlik kerak, faqat pul kerak. Uying bor. Joying bor. Mashinang bor. Menga qara. Nimaga kerak senga shuncha pul, a? Buncha pulni nima qilasan topganlaring senga yetarli? Yaxshi pul topyapsan. Aktyorlikdan ko'ra, sen ko'proq o'sha she'riyatingga e'tibor bergin. Chiroyli she'rlaring bor. Xalq kuylab yuribdi o'sha she'rlaringni. O'sha san'atkor bilan bog'liq ijodiy hamkorlik aloqalaringni uzmagan. Ashulalaringni yozaver ularga. Sal bu narsadan chetda qolyapsan, faqat bir yo'nalish bilan shug'ullanyapsan. Noto'g'ri ish qilyapsan, aha.
Sen yaxşı şairsən. Sən birinciden şairsən, keyin aktyorsən. Ota, odam... Siz düşünmeysiz de. Yaşlığımdan düşünmegensiz. Singlinge kara, singlinge kara, singlinge buna kakıl, openge buna kakıl. Ota. Hiç kaçan beni işitmegensiz. Men... Menga Buxoroliklarni fikri muhim emas. Menga pul kerak. Ahad, Toshkentga ketaman. Aktyor bo'laman deganingda birinchi rozi bo'lgan kim? Men bo'ldim. Yodingdami? Mana mashhur bo'lding, Xudoga shukr. Lekin sen noto'g'ri yo'ldan ketyapsan. Mashhurlar bunday yashamaydi. Xalq sendan ibrat olishi kerak. Xalq kuzatadi mashhurlarni. Hatto ovqat yeyishinga e'tibor beradi. Kim ki işinge yem etibar berede. Ha, sen kandı tutup yürüpsen o zeyne. Ha, bu yer Galiwut emez. Bu yer Amerika emez, bu yer Uzbekistan. Adamlar din şer şerahitleri başkaça, talepleri başkaça ahir. Buldu. Ben sen gel, bunu hiç düşündür almayıp ben. Min var arsız. Kandı yaşaştı. O zeyne bile sen. Ben gittim. Aha, o zeyne bile sen. Etken geplerimi unutma. Hop mu? Na doğru yoldan ketyapsan. Men yana bir marta shuni aytaman. Dada! Dada! Ketmek, dada, to'xtang. Men so'zimni aytdim. Bo'ldi. Dada, uyga kiring. Qo'yaver, o'zim kiyaman. Bering menga mana buni. Bo'ldi, gaplashib olaylik. Yo'q, men butun qarindoshlarni oldida va'da berib keldim. Qara, gaplaringni. Sen umuman o'zgarmaysan. Hech qachon o'zgarmaysan. Yana bir marta aytaman. Sanchi? Noto'g'ri yo'ldan ketyapsan. Meni eshitmaysiz hech qachon. Noto'g'ri yo'ldan ketyapsan. Hali eslaysan gaplarimni. Bildingmi? Hayot shunaqa. Bugun zinaning tepasidasan, ertaga pastga tushasan. Bildingmi? Aka. Siz Buxoroga qaytishingiz kerak. O'zingiz bilasiz, uning ustiga dadam ham sizdan xafa. Etken nima topaman Buxoroga borsam? Kim meni kinoga oladi, serialga oladi? Buxoroda men aktyorlik qila olamanmi? Yoki nimadan pul topaman? Salam dadam gaplarini shu olgansan. Aka, nima bo'lgan taqdirda ham u otangiz bo'ladi. Menga qara. Mani otam bo'lgan taqdirlarida ham men hech qachon u insonni familiyasidan, ismlardan foydalanmadim. O'z kuchim bilan ko'tarildim. Bilasanmi shuni? Bilaman, sababi uyalasiz. Ubaydulla Omonni farzandiman deb chiqishga uyalasiz, to'g'rimi? Uyalmayman. Siz mayli. Nima taxallusda tanilsiz, tanilavering. Men baribir Kamola Omon bo'lib tanilaman. Menga qara. Kamola. Toshkent o'rtasida odamlar otasining orqasidan kinoda ko'tarilyapti. Otasining orqasidan ko'tarilib yuribdi degan gaplarni eshitishni xohlamayman. Tushundingmi? Men umman yo'lim boshqa. Otam yo'li boshqa. Menga qara. Nima berdi? Otam muxlislari. Eslaysam yoshligimizda. Dadam har kuni muxlislar bilan uchrashuvga qatnardi. Har kuni. Bir kuni qaysidir maktabga tadbirga boraman deb muxlislarim xafa bo'lmasin deb hamma pullarni ishlatganlar. Lekin uyimizda nonam, go'sham, shakaram hech narsa yo'q edi. Lekin dadam muxlislarimning ko'nglini ko'taraman deb yonlardagi hamma pulni ishlatganlar. O'sha muxlislar nima berdi? Bizning uyimizga biror marta xabar olgani keldimi? Yoki senga yoki menga foydasi tegdimi? Nima uchun kerak muxlislar uchun yashab? Nima uchun kerak muxlislar uchun ishlab? Sen ham shunaqa bo'lmoqchisan. O'zi kinoyingizni biznesga aylantirib tashladingiz aka. Nima qilishim kerak? Aytma qilishim kerak. Bu yerda adamning mehnatlari juda ham katta. Siz osmondan tushib qolganingiz yo'q. Obbo, menga qara. Otamning davrlarida kinoteatrlarga odamlar 100 ming talab tushardi. O'sha pulga bemalol yashasa bo'lardi. Hozir internet rivojlanib ketdi. Qamma. Boshqa tomondan pul quvatdi. Aka. Hayot faqat pul topishdan iborat emas. Bilganingni qilay. Sen jiddiy kinoda o'ynashim kerak. Muxlislarning e'tiboriga tushishim kerak.
jiddiy aktrisa bo'lishim kerak deb yuraver. Dadam gaplarga quloq solib, tushundingmi? Tushundim. Mayli, siz ketmasangiz ketmang. Men adam bilan o'zim ketaman. Dadamga aytib qo'ygan. Dadam o'zining yo'li bor. Mana o'zim yo'lim bor. Bu gapni men dadamga ayta olmayman, o'zingiz ayting. Kerak bo'lsa aytaman ham. Kerak bo'lsa bugungi kunda dadamdan ko'ra ko'pchilik meni taniydi. Muxlislarim ko'p, tushundingmi? O'zi mashhurlik, pul sizni ko'zingizni qo'rqib qo'yibdi. Yaxshi bo'pti. O'zingizga kelib olganingizdan keyin gaplashamiz. O'rgildim. Senga o'xshagan aktrisalardan. Zamon o'zgaryapti, tushunish kerak. Nimaga tushunmaydi bular mana? Mayli. Bir kun kelib, menga yordam bering. Qanaqa kino bo'lsa ham o'ynayman. Bir yilda bitta premyera qilgandan foyda yo'q deb keladi o'zi. Otamning gaplariga quloq solib-solib yoshliging o'tib ketyapti. Agar meni yonimda yurganingda hozir hammadan zo'r bo'lib ketarding. Jiddiy aktrisamish. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ota. Siz mehmonxonadamisiz? Ha, Said akam gaplashgan ekanlar-ku siz bilan. O'shanga kelayotgan ekanlar, kelsangiz yaxshi bo'lardi. Iltimos, dada. Bo'pti. Boraman. Xo'p, men shu yerda bo'lib turaman. Bo'pti, hozir yo'lga tushaman. Xo'p. Yaxshi. Shunaqa ham qaysar odam bo'ladimi? Mayli, Sayjon. Men kecha hammasini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Men tushunmadim. Men bunaqangi bo'lib ketgan deb hech o'ylamagan edim. Hamma havas qiladigan bo'lar edi. Bir onta professional yo'q. Hamma ko'chadan kelgan havaskor. Tasvirchi ham havaskor ekan-ku. To'ylarda yurar ekan. Sayjon, bunaqada qanaqa kino bo'ladi? O'zingiz aytinga. Bilmadim. Tomoshabin, ham o'ylaylik endi. Tomoshabinda nima ayb bor axir? Yo, men o'sha fikrimda qoldim, Sayjon. Men olib ketaman Ahadni. Yo, yo, yo. Olib ketasiz. Bo'ldi, bo'ldi. A? Uni joy emas bu. Bo'ldi, bo'ldi. U o'z vazifasini bajarib bo'ldi. Sizning gapingiz juda to'g'ri. Buxoroga borib, she'r yozish bilan ovora bo'lib yursin. Kino uning joyi emas. Bo'ldi. Kinoda bu ishi bilan nuqta qo'ydi o'ziga. O'sha olgan kinoyingiz oxirgi kinoyingiz. Ijodiga nuqta qo'ydi. Oq padaringiz. Bo'ldi. Undan keyin hech narsa qilmadi. Shuning uchun oldingizdan o'tyapman, Sayidjon. Xafa bo'lmang. Men uni olib ketaman Buxoroga. Shunga yordam bering menga, bo'ldi. Endi Toshkentni donini yegan bu qush Makkatulodan ham qaytib keladi bu Toshkentdan bu. Yo, Sayidjon. PR-miyarlar bilan mana shu yetimga keldi bu. To'g'risi. Mana shu yerimda turibdi. Uni siz chaqirib gapiradi, buni siz chaqirib gapiradi. Endi buni nima qilish kerak, men ham hech tushunmayapman. Xullas, boshim qotdi. Kinoni ham rasvo qildi bular. Menimcha kecha ko'rdim hammasini. Umuman tartib intizom yo'q plashchatkada. Na rekvizit bor, na kostyumer bor. Xo'pmi? Na rassom bor, na assistentlar bor. Tasvirchi o'zi svet qo'yyapti. Tasvirchini o'zi rels ko'tarib yuribdi. Nima degani bu? Bu havaskorlarning ishi-ku bu. Bunaqada kino chiqarib bo'ladimi? To'g'ri aytasiz, to'g'ri aytasiz. Bo'ldi, Sayjon, menga ruxsat berasiz, mendan rozi bo'lasiz. Men olib ketaman. Men olib ketaman. Bo'ldi, u vazifasini bajardi. Uni eng yaxshi qilayotgan ishlari menimcha she'r yozish. She'r yozsin,
o'sha mashhur ashulachilarga bersin, ular ashula qilib aytsin, bo'ldi. Mayli, juda to'g'ri aytdingiz, juda yaxshi. Juda yaxshi. She'r yozib yurgani menga ham yaxshi. Juda yaxshi. Sayjon, siz rozi bo'lsangiz bo'ldi. Men roziman, roziman, roziman. Iltimos. Qana amin. Duo bering menga. O'zingiz ayting. Aytavering, Sayjon, ayting. Iloyi ketsin, qaytib kelmasin. Amin. Allohu akbar. Yaxshi, Sayjon. Mayli, mayli, endi-da, endi. Aytaman. Yaxshi duo berdingiz. Siz rozi bo'lsangiz bo'ldi. Men roziman. Mayli, mayli, sog' bo'ling. Turdik. Komosh. Chiqdi qolaylik. Komosh. Ijtimoiy tarmoqlaringni rivojlantirsang-chi? Yo'q, qo'ygin. Dadamga unaqa narsalar yoqmaydi. Uni ustiga o'zim ham unchalik qiziqmayman. Voy, nimaga? Akin, ijtimoiy tarmoqda juda ham mashhur, sen ham shunaqa bo'lasan. Yo'q, kerak emas. Institutni bitirsam, o'zi shundoq ham tarixiy kinolarga tushmoqchiman. Xo'p. Blogerlikdan ko'tarilsa bo'ladi. Yo'q, qo'ygin. Kerak emas. Voy. Qaragan hozir zo'r video olamiz-da, yo'qtimagan faqat. Yo'q, qo'ygin. Bitta ko'rgan hozir. O'zingga yoqadi. Hey, nima qilib o'tiribsan? Nima qilyapman, dars qilyapman. Uf, tepadagilar jonimga tegib ketishdi. Shovqin qilib. Menga nima deysiz, oyi? Bor, turginda borib aytib kel, jim o'tirishsin. Umuman uxlay olmadim. Men nima deyman ularga, oyi? O'zingiz borib ayting. Endi bir kami qo'shnilarning eshigini taqillatib borishim qoruvdi. Aytmaysanmi? Yo'q. Sen o'tiraver, men o'zim chiqib kelaman hozir. Oyi, urishavermang hamma bilan, iltimos. Ha, o'zim bilaman. Hozir. Kim keldi? Ko'rdingmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Hozir pastga tushib ketasizlar. Bu yerda kimlar turadi? Qizlar turadimi, o'g'il bolalar turadimi? Namuncha shovqin. Umuman uyqu bermadilaring-ku. Uzr, biz repetitsiya qilayotgandik. Sal me'yori bilan-da qizim. Namuncha san'atkormidilaring, namuncha shovqin qilasizlar. Yo'q, biz san'at institutida o'qiymiz-da, spektaklga repetitsiya qilayotgandik. Uf. Bo'pti, mayli, shovqin qilmanglar, iltimos. Sizlardan boshqa odamlar ham yashaydi bu yerda. Uzr. Bo'pti, mayli. Uzr. Uzr lekin. Ko'rdingmi? Bizlarning uyda TikTok unaqa narsalar umuman obo'lmaydi. Video ham obo'lmaydi. Men qattan bilaman qo'shnilar naqaligini. Endi bilib oldingmi? Yurunda kino ko'rib qolamiz. Yur. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy, anov bola-yu bu. Namuncha bu o'ziga bino qo'ymagan bo'lsa. O'g'limni shogirdlikka qo'ymasam bo'lmaydi. Shuna qilaman. Ahad. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yaxshi keldingizmi? Bismillahir rahmanir rahim. Amin. Qadam yetib balo yetmasan, Alloh akbar. Qani, prodyusering. Hozir kelyaptilar, yo'ldalar. Sizda nima gaplar bo'lishi mumkin, sayt ekanini bilmadim. Kecha telefon qilib ko'rishaylik deb qoldi. Menga ham telefon qildi. Sendan juda ham xafa. Juda ham norozi sendan. Mehnatlarim zoya ketyapti deydi. Bildingmi? Men hech kim uchun bunchalik jon kuydirganim yo'q deydi. Ahadga qilgan ishlarimni birontasiga qilganim yo'q deydi. Kecha kech bo'lganda qaytardimmi seni? Ha. Dada. Hech qanaqa xavotir oladigan narsani o'zi yo'q. Shaharda rejissyor, prodyuser hozir ko'payib ketgan.
Shaharda menga talab ko'p hozir. Pul bo'lsa bo'ldi hozir. Dada, hozir tushunmayapsiz-da. Bilmayman, o'zing bilasan. Aytib qo'yasanki, xalqni nafratga duchor bo'lyapsan. Nima qilay dada, xalq nazariga tushib pul topa olmadim. Lekin hozir mana shu kinolarimdan pul topyapman. Bor, eshikni och. O'zlar kiraveringlar. Kutib olsang chaqir. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yaxshimisiz. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Siz do'stim. Omonmisiz? Bormisiz? Keldingizmi? Siz ham bizoda qilganmisiz? Zarari yo'q, zarari yo'q. Amin. Alloh xotirjamlik bersin. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Xudoga shukr, o'zingiz yaxshi. Nima qilamiz endi bu o'g'lingizni? Ha, bilmadim Saidjon. Men o'sha vaqtlar sizning kinolaringizni ko'rib, o'sha 18-inch kvadrat, o'sha chimildiqlarni ko'rib, san'atingizga tan berib, mana buni olib kelib sizga topshirdim. Bu odam bo'lmaydi. Bu bilan gaplashib ham bo'lmaydi. Bu hozircha o'zicha osmon, yulduzlik kasalligiga uchragan. Senga otangni oldida gapiryapman. Odammisan san o'zi? Ota, bitta kinoni 6 oy ham oladimi? Men 6 oyda 20 ta kinoda o'ynayman. Menga pul kerak. Hay, menga qara. Nima uchun Said Muxtorning filmlari hammasi xalqqa manzur? Chunki mana shu 6 oylab oladi. Bir haftada kino olmaydi Said Muxtor. 6 oyda oladi, ana o'shanda sifatli bo'ladi. Bildingmi? Sen tushirayotgan bir oylik yoki bir haftalik kinolarni odamlar bir marta ko'rib, ikkinchi marta ko'rmaydilar. Tushundingmi? Saidning haligi faryodini 1000 marta ko'ryapti odamlar, chunki sifat bilan olingan. Sen mehnatga o'rgangin. Ota, 6 oyda 40 million 50 million pul men yetmaydi menga. Menga qara, sen buncha pulga yopishib olding-a? Shu mana shu turishingda yo'qolib ketasan, hech kim bo'lmaysan. Puling bilan yotasan keyin. Menga qara, bu kishi shuncha joy Buxoroda joydan teatrda ishlab turib, mana kelib rol o'ynayaptilar-ku. Rollarini ko'rgan qanaqa bo'lyapti? Mana masalan, birinchi o'ynagan kinolari Marg'iyonada qanaqa o'ynaganlar? Biz lo'llar bilan qanaqa ahvolda o'ynaganmiz, lekin azob chekkanmiz, pulni demaganmiz u yerda biz. Sen bo'lsa faqat pul, pul, pul. PR. Hali unisi bilan urushasan. Bizani ham o'ylagin, sen aktyor bo'lmoqchimisan? Bu otang bizaga shu deb tashab ketganmidingiz, aktyor bo'lsin deb? Albatta. Bu odam bo'lmaydi, aktyor ham bo'lmaydi. Ustoz, otangday ulug' deganlar bolam. Men hammaning orasida mana shu Said Muxtorni tanladim bolam. O'g'limni shogirdlikka oling deb qo'liga topshirgandim seni. Yomon bo'lmading. Nimaga erishgan bo'lsang, Said Muxtor orqali erishding. Endi bab baravariga gaplashyapsan, dars beryapsan bu odamga. Men haligi bir kinoni 6 oylab ishlamayman deysan. Dada, men o'zimga yarasha reytingim bor. Meni butun O'zbekiston taniydi. Hammani oldida syomkada mamna qo'ynamagin deb aql o'rgatadi menga. Meni menga hech qaysi rejissyor aql o'rgata olmaydi hozir. Men o'zim xohlaganimdek o'ynayman. Ana, Oqbadarda o'ynading. O'ynading-ku. Zo'r rol o'ynading, lekin bu rolni o'ynash uchun sen kaltak yegansan. Qanaqa urardim men? Haligi jahlim chiqsa, ko'chadan kelgan tapishkalar turardi. Tapishka bilan urardim. Urganda ham haligi obrazlarga kirardi o'shanda. Tutqanog'i bor o'sha kasal odamni o'ynash. Voy, men bunga yaxshilik qilaman deyman. Men bilmayman buni. Yana o'sha piariga o'tib ketyapti. Menga qara. Xalq seni ko'tardi, lekin xalq bir zumda seni yo'q qilishi ham mumkin. Unutmasin. Ko'ngli aynisa sendan. Amin Alloh akbar. Hech narsa yordam bermaydi. Bir kuni yulduzlar son mingta. Bir shunday paydo bo'ladi-yu, o'zing ketsa, ertasiga xalq uni tan olmaydi. Bildingmi? Sen mana shu yo'ldan ketyapsan. Nima balo bo'lgan bunga, men tushunmayman. Nima, sizni avlodingizda bironta shunaqasi bormi? Otangdan ibrat olsang-chi, bola, menga qara. Shuncha rol o'ynadilar, shuncha odam, menga qara. Qayerga borsak ham faryodni gapiradi. Mana o'sha yerda mana Marjonani gapiradi, haligi nimani gapiradi? 3-ta 4-ta film qildik-ku. O'sha filmlardagi bir dardini gapiradi. Sani nima darding bor? Faqat telefonda janjal. Hali unisi bilan urushasan, Halima bilan urushib yuribsanmi? Menga qarang, buni janjali keyin YouTube ga haligi ijtimoiy tarmoqqa chiqib ketadimi? Kim-kimlar bilan olishadi? Sochini bo'yaydi, bir balo qiladi. Mashinalarni haligi reklama qiladi.
سنه بایوچه بولده ایمه منگه خره او خلقه شو خلقه سن اشتگن بو خلق شونقه خلق استاز اتگنلرده حاضر اونقه کینالرنی کرمیده اکه نمیگه کرمیده تو ماشه بین اونقه فریاد کخشگن کینالرنی کرمیده خاضر کینانو تشونبسن گپر ما شایرلگه اینه قل سن لبزدین گوزه منگه خره سن یوتوبچیلر پیارچیلر بار که منگه خرهگن تلگرام اینده اتر والیب چه بز کینو قلدگن نرسلنن ایچکی دنیاسون آشب تشله یپسنلر سنل بطن اوزبیک ملتنه اوزبیک خلقنه شونقه یرگه او رو یپسنلر بلمشنلر کینو ده اوینشنیم چگرسه بار سنلنه چگرن یک تاشکنت مینه تنالده تنالده سنل شایر دیب تنالده بله سنل اکتیور صفتی ده تنالب یعنی السلام علیکم دیده گلیم کره بوسه سیزی گپیز اتمگن جایده آتم دی گپ اتمگن جایده مینه گپم اتده منه شوی سیزدن چکمسن مینه او باید لامان نوغل دیگن این اخماق آدم لسن تامانگی اتده اکه بران جایده بران یرده بر تاینلی الگه کینا دیگن دی بران مقی گم مزا گوزه منه شون اویلب سخلمنده لیکن سین آزگینه چیگر اینه بل گزین آسن چه او باید لامان نوغل دیگن نامدن قتلمن مه یوغ مه قتلمیسن لیکن اوزینگه اوشگنلر سینی قوتورتیراده سنلرنی قوتورتیراده من اوزم بولیشنی خوخلایمن اکه دادا من اوزم بولیشنی خوخلایمن احد منگه قره سن بو استازدن واز کچب اوزین استاز بومقچیمسن من تیار من استازلیکه دیمقچیمسن اید که منگه تغرسنه اه تن آلمیبسن من استازینی اینده اینده کرگه مسمه سنگه استاز شنده ایمن لیکن سن کینانی ترک اتمگن سن منه بو بیارینی ترک اتگن باشقه نرسالرنی ترک اتگن خلقنی منه عذاب چکده خلق سنی کورگن سر عذاب چکه ویراده جدیم عذاب چکده شنو تشنگن لیکن کچیرسیزو من بو فرزندیزگه آتانی آلدیده گپریب من لیکن من استاز صفتیده ایتیب من سنی برینچی آب چکدیکمی برینچی آب چکدیکمی شو آتان کلتیریب بردیلرمی من سنه برینچ کتا فیلم رو باش رول زور اینگن سن او یرده جده قایلخی با اینگن سن لیکن کین بلمه من ینگل یلپه من دیده آلتای یورم امه سیز منگی او ایشی بویرسیز بو ایشی بویرسیز ای بولا آتاینی آلده ده گپریم من بو کتیشین دچی یا بولا سن یا یو باب کتا سن ایتین بونگی بونو آلدن آلین تاره گپین سی جان من رازم من آب کشکه کلدم بونه من آب کتا من سی جان بونه بولده ایچین تشدم چکشین تشدم نمخلی یه نه حضور سوره استاز ایندن بولده که نولاریز آخری گچه اوینه بیره من بولده نمخلی یه نه ای منگه اوینه من فقط بو ارتگه منه آتن شیرگه کلدلر خلق عرصد بسالر او اقلسز شکشین خورمتلاری یون مه هیچ من بزه شکشین خورمتلارن اقل منه شو گپلر این بلن سنگوخ شگن یاشلر اوزبکین آسانی یک قلی ابتلر برسم توپ توره پیر آلتای اشلمه من پیر اینگه سن من وقتم یک باشقه یرگه سیوم که بارشم کرک دیگن گپلر بلن اوزبکینا صفتنه چونی افسدر شنقه شو حلقمزگه مین رحمت تماشا قلی افتر شو چخیتگن که اینالرنه رحمت ایمن بلده ایمن صفتگه قره منش آخرگه یلره قیز کینایی ناخلیسن برانتس ناخلی آلمیسن برانتس حلقه مقلیمس من اشنقه سنگه اخشگن هیگیت در سنگه اخشگن سنعتکار در تفایلی بلدیم سلر تاماشا بینه ینگیر یلپ نرسه علیگه چکری یپ سلر اترگن جاینده چی او کیناده بناقه نرسه گپرال میمز توپا دارو بزه علیگه چگرمز بار کیناده نمه با اخوال بر برلرنگه پیرلر کلب کلب آدمی چلچتدلرین که ایتل مگن گپلرنه علیگه اتوانه فرزندگی ایت میدیگن گپلرنه بر بلالرنه گپرسنلر تلگرامی قرسن سلرنه اوزینو اوزینو نابود کلسن بالا من گره بوسه اوزم نام بلن چکمن دب سیز نامیزدن واس کچکم من من اوزم تخلصم بلن اوزم نامم بلن چکتم اینده منگه خلقت بیرمیلر بولده من اوزم بلمه او منگه قره سن کشلی تامانی علیگه بری اینچ که گنگ دیسی اینده اما سانه بر کات تا پاپکین بولارده پاپکین ده چه علیگه منه شو تورد اکتن ورقلر علیگه دفترلر بولارده ایسی اینده اما فقط شیرلر سان بر یل اکی یل یانمزده یورگن سان بویرده اخر کنچه آدملرگه اچرشدیک چکالمه گن سان که این آتاینی خورمتلاری کلب حیات بونده بوگنده که اوزین بله سان آرادن ملر بولده سان شیرلر یازدین سان زور شایر سان مثلا نیشته قوشقچی بوسه نیشته قوشقچینین شعرلاری این کوچلی قوشیقی هم سنیکی هممسی اسمده حالیگه انو برینچی چیققانی بار-کو حالیگه نیمه ایدی حالیگه انا اولیشیمنی ساغیندی کیملر
bu zor ku. Ana va shulasicha. Yuragim ey. Yuragim ey. Yuragim. Men aytayotganim, sen shoir eding. O, Muhammad Yusuflar, rahmatli, rahmatli Muhammad Yusuf, qancha-qancha shoirlar. O, sen o'shalarni yo'lida ketayotganding. Abdulla Orifni haligi go'zal nimalarda turuvding. Haqiqatdan ham yaxshi shoir eding. Haqiqatni aytadigan bir tomoning bor edi. Yengil-yelpi yo'llarga o'tib ketding. Pul, pul deb. Mancha, olib ketib qolishim kerak, Sayjon. Olib ketaman Buxoroga. O'sha yerda teatr bor. Dada, o'sha yerga borib ishlasam o'sha. Qo'ying, bu bora olmaydi. Bu mana bu yerda qolsa, buni hamma joyda pul. Buni yurish-turishi pul. Mingta dushmani bor ekan Toshkentda. Mingta dushman orttir. Mingta kam. Ha, shunday. 1 millionta devoring dushmanini. Uka, men senga aytayapman. Buxoroni farzandi sal o'zini Buxorocha tutish kerak. Sen bir aqling kuchli, g'oyang bor. Kuchli bir ideyalaring bor. Nimaga bunaqa narsalarga kirib ketyapsan, tushunmayman. Har kun ahad. Har kun ahad qayum. O, mendan so'raydi odamlar. Ey, nima bo'ldi aka, nimaga bu bunaqa? Men aytdim, endi men ham harakat qilyapman. Bu yog'i ilochsiz. Ana o'shaning uchun sizni chaqirdim. Chekish tashadim. Ichish tashadim. Men sizga va'da beraman. Oxirgi gapim. Menda pul bor. Undan ko'ra aka, xohlaganingizcha pul beraman. Ota o'yna bering, xohlagan pulingizni beraman. Men aytgan kinoni olib beringlar, zo'r bo'ladi. Menga qara. Ota, men siz oldingizda aybdorman endi. O'zingdan chiqqan baloga, qayga boray davoga? Buni bir yo'lga sizdan boshqa hech kim sola olmaydi. Bu faqat pul, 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 piar, piar, piar. O ustoz, pes bo'lasan. Ustozga qarshi chiqsang pes bo'lasan, aytib qo'y senga. Bildingmi, Ahad? Hozir meni davram. Men nomer 1 aktyorman. Shu narsa eslaringizdan chiqmasin. Bo'ldi, rahmat. Men xizmatingizni qildim. Olib chiqqaningiz uchun rahmat. Olib chiqqan bo'lsangiz, otamning hurmatlari uchun olib chiqqansiz. Shunchaki kelganimda olib chiqmagan bo'lardingiz. Bunga men gapiray, tushunmaydi. Buni kallasida haligi chirigan narsalar ko'payib ketgan, haligi internet, PR, Telegram, balo battarlar yotibdi. Pul, faqat miyasida pul. Mayli, men ketdim. Boshqa gapim yo'q mena. Yo, o'sha telefondagi mana shu o'yinlarini tashlasin. Mana shu oddiy xalq bilan birga haligi boyvachalik qilma, yulduzlik qilma. Qani, amin. Sayjon, uzr. Uzr so'rayman. Buni nomdan sizdan uzr so'rayman. Mayli. Vaqtingizdan olganimiz uchun bizdan roziman. Men roziman, mingdan ming roziman. Buni san'at olamiga olib kirgan sizsiz. Kinoga ishlatgan sizsiz, Sayjon. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Otangni oldida aytayapman. Oxirgi gapim shu. Ustozni gapini eshit. Odam bo'lsang bo'lgin bola. Eshityapsan ustozning gaplarini? Gapirayotgan gapini qarang. Ey, o'rningdan turib kuzatib qo'y ustozingni. O'yna beraman shu kinoyiz oxirida. Xo'sh. Men ketyapman. Bu holating qayerdan kelib chiqdi? Ishing yurishmayapti, Ahad. Sen hozir zarda qilyapsan, lekin ishing yurishmayapti. Men seni ko'zingdan bilaman. Oxirgi nima ekan? Nimani bilyapsiz ko'zimdan? Oxirgi rollaring menga yoqmayapti, Ahad. Yo'q, Oqbadardagi roling o'shangacha yetib bora olmayapsan. Hamma rollaring Oqbadardan past. Bunga kim aybdor? Ustoz aybdormi? Yo, o'zing aybdormisan? Kech kelar ekansan syomkalarga. Umuman kelmas ekansan, guruhga kutar ekansan. Lashatkaga hamisha mas bo'lib chiqar ekansan. Eshityapsanmi? Kim chidaydi bunga, Ahad? Bolam, men seni yomon demoqchi emasman. Men bilaman hammasini. Men bu yo'llardan o'tganman. Bildingmi? Lekin men seni ogohlantiryapman. Men chetdan kuzatyapman seni. Noto'g'ri yo'ldan ketyapsan, Ahad. Ozgina vaqt qoldi, yo'q bo'lib ketasan sahnadan. Buni shou deydilar. Tushundingmi? Bugun san, ertaga boshqa bir aktyor chiqadi. Seni xalq unutadi. Men zamonni zo'raman. Esingizdan chiqmasin. Zo'rman. Men Ahad Qayyumman. Hech kim meni yo'limdan chiqa olmaydi. Hech kim meni yo'q qila olmaydi. Kerak bo'lsa o'zim hammasini yo'q qilaman. O'rnimni hech kimga bermayman.
Demek, qaytmaysanmi Buxoroga? Nima deysiz, roziman. Chekishni, ichishni hammasini tashadim. 20 kundan o'chdi. Lekin Buxoroga qaytmayman. Mayli. Qaytmaysan-da men bilan. Yo'q, qaytmayman. Qaytmaysanmi? Yo'q. Oxiri gaping shu-a? Shu. Amin Alloh akbar. Bilganingni qil. Ahad bilganingni qil. Hali eslaysan buni. Hali ko'p eslaysan buni. Ota. Foyda qilmaydi. Foyda qilmaydi, bilib qo'y. Ertaga siz o'lsangiz ham, odamlar bir kunda esidan chiqarib yuboradi. Esingizdan chiqmasin. Sizdan oldingilarni ham unutib yuborishdi. Buxorodan boshqa mavzu yo'qmi? Undan ko'ra 20 million, 30 million pul beraman. Bir oy o'ynab bersangiz bo'lmaydimi? Birorta kinoyinda o'ynab bermadingiz. O'zingiz ham eng katta xatoingiz Buxoroga qaytib ketganingiz bo'lgan, ota. Kimga molladi ki meni otamga? Azizmi? Qaysi biri ekin, ha? Qaysi aktyor? Ana o'kuni mehridan rahmati bilan janjal bo'lgandi. Dadamni juda yaxshi ko'radi. Rosa menga tanbih berdi o'zicha. Ko'ramiz. Hali oldimdan chiqadi-yu. O'zim gaplashaman. Dada, xafa bo'lmang. Hali bu soha akam uchun yangilik. Kinoga esa yaqindagina kirib keldilar. Avval she'riyatda bo'lganlar. Men ham ijtimoiy tarmoqdan foydalanaman. Men ham video olaman. Ertaga men ham akamga o'xshab ko'tarilmoqchiman. Akamni kechira qoling. Uyga qayting, birga yashaylik hammamiz. Mehmonxonada turmang dada, sizga yarashmaydi. Odamlar ko'rsa nima deydi? Nimaga jimsiz? Gapiring. Vaqt keladi. Kim haq? Menmi, akangmi? O'zing guvoh bo'lasan. Men senga hech narsa demayman. Chunki sen ham akang yo'nalishdan ketishing mumkin. Sen ham shu fikrga kelishing mumkin. Men bu narsaga akang qiladigan ishlar, akang rejasi men uchun begona. Men halol mehnat qilib non topgan odamman. Sen ham aktrisa bo'lasan, nasib bo'lsa. Mana aytyapman-ku, sen ham aktrisa bo'lasan. Nasib qilsa, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan aktrisa bo'lasan. Xalq artisti bo'lasan. Lekin buning uchun faqat halol mehnat qilishing kerak bo'ladi. Xo'pmi, bolam? Ammo bunaqangi yo'l bilan bu darajaga yetib bo'lmaydi. Balkim bu g'arbga xos narsa, lekin bizga, sharq odamlarga bu narsalar xos emas, qizim. Mana shunaqa. Rahmat kelganing uchun. Men ertaga uyga qaytaman Buxoroga. Salomlaringizni yetkazaman hammaga. Bundan xotirjam bo'l. Bor, o'qishingdan qolma. Bor qizim. Ilohim ishlaring rivojini bersin. Dada, uyga borsangiz bo'lardi. Bora qol, menga shu yer yaxshi. Bora qol. Aka, aktrisamiz olib keldim. Xo'p, bu kishi yaxshi. Ko'rinishlari zo'r, bo'ylari o'ziga yarashgan. Telefonni olib qo'ying birinchidan. O'ylamang telefonni iltimos. Ha, bo'ldi, xo'p. Bo'ldi, olib qo'ying. Qayerda? Qaysi teatrda ishlaydi bu kishi? Yo, teatrda ishlamaydi bu qiz. Instagramda blogger. Bitirganmisiz u bu ishni yo faqat blogerlik qilasizmi? Ha, faqat blogger. Ha, faqat blogerlik qilasiz. Aktrisa mi o'zi talanti bor. Ha, talanti bor. Ko'rinishlari hammasi joyida. Hozir dodira qolyapti-ku. Yo, dodiramaydi. Hozir epizod boshlanganidan keyin hammasini joyida qilib, zo'r qilib qilib beradi. Men sizga hozir qo'yingiz to'q bo'lsin. Keyin davom etamiz. Yaxshi, ko'rasizmi? Bitta ko'raylikchi. Qani? Qani siz boshlangchi, bitta ko'raylik. Men hozir ularga yana tushuntiraman.
Assalomu alaykum. Qarang, siz hozir bu yerda bir vaqtdan mana shu ssenariyda ketganidek ijro qilib berasiz, bo'ptimi? Siz bularga yordam berasiz. Men bugun men kayfiyatim yo'q. Yo, endi nimadir qilib bering, o'yna bering endi, iltimos. Singlimizni olib keldik. Sizga yaxshi juft bo'ladi. Sizga mos. Iltimos, unday qilmang. Ertaga olsak bo'lmaydimi? Yo'q, bular ertaga kela olmaydi. Bilasizmi, ertaga bu sinimizni vaqtlari yo'q ekan, shunga. Hoy, menga qara. Bo'ldi, siz o'tirib turinglar. Hozir hammasini gaplashib olamiz. Boshlaylar. Bo'ldi, boshlaylik. Boshlaymiz. O'ynay oladimi, o'zi yo'qmi? Ha, o'ynab bera oladi. Yo, konfetmi? Yo, o'ynaydilar. Aktrisalar o'qigan, uni ustiga juda ham ko'p seriallarda, juda ham ko'p novellalarda. Keyin yaqinroqdan gapiraverasiz. Siz xavotir olmasangiz ham bo'ladi. O'zim aytib turaman, xo'p? Opa, siz yaxshilab o'ynab bering, xo'p? Xo'p. Operator, tayyormisiz? Tayyorman. Qani, bir ko'rib olaychi kadrni? Qanasi joyda? Zo'r. Ahad. Boshladik. Qani, o'zingizga kelinglar. Ey qizi, siz ham o'zingizga keling. Telefoningizni qo'yib turing. Sen ham telefoningizni yig'ishtiring dedim. Esimdan chiqib qopti. Obbo. Shu yerga qo'yib qo'ysam bo'ladimi? Nima bu ahvol? Necha marta aytish kerak? Sizga aytdim, telefoningizni yig'ishtiring deb. Ha, xo'p. Yosh qoladimi? Yo, yo, o'ynaydi, o'ynaydi. Hammasi yaxshi-ku. Qo'lni oling, yuzlaringizni ham. Yo, mash qiz o'ynaversin. Sayt aka. Yo'q. Birinchidan jussasi va anu haligi qobiliyati ham sal nimaroq. Bu o'ynagan bo'lsa Telegramda haligi podpischiklari ko'proqdir, lekin bu kinoda o'ynaydi degan emas. Aka, hammasini aytdilar, ishoning. Qana ko'ryapman u kam? Mana bir marta boshdan ko'ringlar, bir marta. Ko'raylikchi, qani boshlanglarchi. Diqqat. Kamera tayyormi? Tayyormisiz? Tayyorman. Buncha yopishib oldinglar o'zi? Tayyormisizlar? Qani motor? Ahad. Bilasanmi, Nargiz? Men hammasini o'ylab ko'rdim. Xullas, to'yni to'xtatadigan bo'ldik. So'z berib yubormaysizlarmi? Ha, mana, mana. Hozir. To'yni to'xtatdim degandan keyin siz aytasiz. Nima uchun, nima sababdan? Qotib qolmang. Qotib qolmang. Faqat qotib qolmang. Qotib qolmang, opa. Savolga javob bering. Xo'p. Nima uchun, nima sababdan? Aka, o'zlari ham o'ynamayaptilar-ku. Qotib turibdilar. O, sen nima deyapsan? Maqsad nima deganim yo'q, o'zingiz holatga tushib bera olmayapsiz-ku, aka. Bu aktrisa o'zi umuman holatga kira olmayapti. Aktyor qanaqa qilib o'ynaydi keyin? Yo, qarang, o'zlari gapini yarmida qolib ketyaptilar. O, men tushunmadim. Qarang, sen men haqimda nima deyapsan, ey? Yo, to'g'ri, siz yaxshi o'ynaydi. Birinchidan sen ishlashni o'rgandi. Saytaga bu balani qayerdan olib keldingiz? Bu ham kelganda. Siz ham yaxshilab o'ynab bering. Xo'p. Ey, xullas, men bu kinoda o'ynamayman. Menga farqi yo'q. Nimaga? Nimaga bunaqa qilyapsan? Qoch sen. Nechta qismda o'ynagansan? Yo, men bir 3 kun dam olay, keyin o'ylab ko'raman. Aka, menga qarang. To'xta. Aka. Nima bo'lyapti? Qanaqa zamonga qolib ketdik bularni dastidan? Bittasi Telegramda, podpischiga ko'p deb olib kelasan. Yo, ko'rdingiz-u aka, o'zlari yaxshi o'ynamadi. Yig'ishtir hammasini. Chaqiringlar aktyorni. Bor, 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 yugur, chaqir. Aka, to'xtang, 1 minut. Bunisini esa telefondan bosh chiqmaydi. Chaqir, chaqir, ey, nima bo'ldi, Ahad? Bu ahvolga qara, ya. Mana. Mana ko'ryapsiz-ku, ustoz o'zingiz. Bular yulduz bo'lib ketgan hammasi. To'g'ri. Rejissyor ham tanomaydi, hech kimni tanomaydi. Ko'ryapsizmi? Mana bu qizni topib kelgan. Ha. Menga qarasangiz, o'zgartiringlar Ahadni. A? O'zgartiringlar. Qanaq qilib o'zgartiraman? Syomka qilganman. Bu qiz aktrisa emas. Bu havaskordan ham battar. Men buni gaplarga mutlaqo tushunmayapman. Podpishik, Instagram tushunmayapman. Kino bunaqa odamlar bilan chiqmaydi, Sayjon. Farishtali odamlarni chaqiring. Professional odamlarni chaqiring. Ketdi Mahad. Boshqasini chaqiring. Bo'ldi. E'tirozingiz to'g'ri. Xafa bo'lib qolmaysizmi siz? Yo'q, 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 Sayjon. Men ko'rdim-u, ko'rdim-u. Havaskorlarda Mana shunaqa odam ijod qilgisi keladi. Ijod qilaman deyman, mana shunaqa hollar. Hamma yo'q, mana shunaqa ahvol. Keladi. Siz bular bilan obro' ola olmaysiz. Bular bilan kino chiqmaydi. Bu aniq. Chunki bu hayot qonuni.
Bularni bari havaskor, hammasi konfetka. Ha, shunaqa. Mayli, ketgan bo'lsa mayli, mayli. Nima bo'ldi, ketdimi? Ketdi. Bo'lmasa mana ahvol shu. Endi mendan xafa bo'lmaysiz. Men qo'limdan kelganini qildim. Aktyorni to'xtatib qolamanmi? Bo'ldi, bo'ldi, boshqasini olamiz. Teatr tiqilayotibdi aktyorga. Teatrdan topinglar. Uzr, endi aytib buyurmang, bugun men kinoda chiqaman deganlar 100 000 ta. Sizga rahmat. 100 000 ta bilasanmi? Iltimos, keyingi safar telefoningizni bo'ldi. Men eng zo'r aktyorlarni olib kelaman. Ha, xo'p. Ha, olib kelaman. Hamma talantlilarni olib kelaman. Bu safar sharmanda qilmaydi. Hammasi rolini zo'r o'ynab beradi. Bo'pti. Bo'pti, olib kelgan. Bor, bir amallarimiz. Bu gapni hammaga yetkazaman. O'rniga bugundan boshlab yangi aktyorlarni qo'shib boshlaymiz. Olib kelaman. Harakat qilinglar. Teatrdan bilinglar, teatrdan. Xo'p. Aktyorlardan topinglar. Mana bu televizorda o'ynagan blogerlarni kimga keragi bor? Kimga keragi bor? Yo'qolsin hammasi. Ana unisi esa yulduz bo'lib ketgan. Uni tushunib bo'lmaydi, tushunib bo'lmaydi. Juda to'g'ri. Gapirding, bir jahling chiqadi. Nima deyishingni ham bilmay qolasan-da odam. Uni qarang. Said. Menga qaranglar. Plashatkadan ketgan aktyorni ikkinchi bor chaqirmanglar. Tushundinglarmi? Umuman chaqirmanglar. Ketdimi? Bo'ldi. Tamam. Demak, nasibasi yo'q ekan. Xo'p. Boshqasini chaqiringlar. Xo'p bo'ladi. Ahad hozir chiqib ketdimi? Boshqa chaqirmanglar uni. Ana ayol kishi ham bo'lmaydi. Xo'p, boshqasini qidirishni boshlaydi. Boshqatdan. Bu ayol umuman bo'lmaydi. Endi yaxshi-yaxshi talantli aktyor aktrisalarni olib kelaman. Shubaykacha nima qilib yuruvding? Ular bizga va'da bergandi, yaxshi o'ynaymiz degandi, shuning uchun chaqirgandik. Harakat qilinglar. Ishongandik-da ularga. O'yna bera olaman degandi. Iltimos, sendan kinoni o'yinchoq qilmanglar. O'yinchoq qilmanglar. Bitta xirurg operatsiya qilsa, masalan, men borib o'sha ishni qila olmayman-ku, operatsiyasini. Kino ham xuddi shunday bo'lishi kerak. Aktyor qiladigan ishni tomoshabin qila olmasligi kerak. Mana shunaqangi aktyorni topish kerak aslida. Bu nima degan gap? Ko'chadan olib kelganing. 90% odamni ko'chadan olib kelgansan. Panoramaga kim kiradi? Mana bularni qara, mana bularni yulduzligini qara. Kim kiradi o'zi? Tomoshabin pul berib kiradimi? Nima uchun kino qilyapmiz? Bo'ldi. Demak, tushundingizlar. Yangi qahramon. Yangi ana bu ayol roliga qahramon. Xo'p, ular yangi bo'lish kerak. Ungacha to'xtatinglar syomkani. Xo'p bo'ladi. Biz hozirdan qidirishni boshlaymiz. Keyin yana bo'ldi, zvarding, bor. Bo'ldi. Bugun nimani olaman? Nima qilaman men? Ahad Qayumni umuman kinoga chaqirmanglar. Xo'p, bo'ladi. Mana eshitdinglar-a? Eshitdik. Yulduz osmonga chiqib ketdi, hali ham tusha olmayapti. Shu boshqa ilojimiz yo'q. Tushundim, Sayjon. Endi uzr, xafa bo'lmaysiz. Boshqa iloji yo'q. Ko'ryapsiz ahvolni. Men ko'rdim o'zim. O'zim ko'rdim. Ssenariy o'qimasa, dialog qilmasa, bular bilan qanaqa qilib ishlash mumkin? Ko'z-ko'ziga qara olmaydi, ko'ziga qara olmaydi-ya. Qanaqa aktrisa bu o'zi? Kinoni o'yinchoqqa aylantirdi. O'yinchoqqa. O'yinchoq haqiqatan o'yinchoq qilishdi. Amlarni seriallarni aytmaysizmi? Gapirmang umuman. Qiyin bo'ldi. Juda ham qiyin bo'ldi. Kunimiz mana shunaqalarga qoldi. Mayli. Alo. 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 Shaharga keldinglarmi? Ha, keldim. Ha, Toshkentdamiz bugun. Bugun syomka bor edi. Kelasizlarmi bugun? Boraman. Dadangizlar ham kelganlarmi? Ha, dadam bilan kelganmiz. Dadangiz kelsalar, ularning ham rollari bor edi. Ha, yo'q, lekin hozir dadam tushib bera olmaydilar. Nimaga? Tinchlikmi? Akamni bir ikkita muammolari bilan kelgandik. O'sha bilan menimcha vaqtlari ham bo'lmasa kerak. Bo'ldi, mayli. Bo'lmasa o'zingizga o'rinchi, nimadir qilamiz. Maylimi? Bo'ldi, o'zim bo'lsam borib kelaveraman. Aha, xo'p. Kutaman bo'lmasa. Faqat kunini, soatini aytib yuborarsiz. Xo'p, albatta. Xo'p. Sog' bo'ling. Dada, menga gapiraverasiz. Butun O'zbekiston meni ko'rsa, yugurib keladi-da. Butun O'zbekiston ko'rsa, mana ikkita bolani qarang, yugurib kelyapti. Endi bu qayoqqa borsam shunaqada. Assalomu alaykum. Rasmiy tushsa bo'ladimi? Tushursak bo'ladi-ku. Yo'q, siz bilanmas. Yo'q, siz bilanmas. Shuni rasmiy olib qo'ying. Olib qo'ying. Rahmat ustoz. Mana. Rahmat ustoz. Bu bilan ham so'rashdilar, bu ham aktyor. Rahmat, sog' bo'ling, mayli. Endi bular
Men bir qari odamman. Senda hammasi hali oldinda. Xavotir olmagan. Xo'pmi? Axat aka, nimaga syomkalarga kelib janjal qilyapsiz? Meni hech qaysi rejissyor chaqirmay qo'yadi. Seriallardan, kinolardan chetlashtiradi. Menga qara. Sen menga rostdan yerga tegmoqchimisan? Bu nima deganingiz? Yo, rostdan yerga tegmoqchimisan? Nima deganingiz u? Yo, rostdan yerga tegmoqchi bo'lsang, syomkada kimdir qo'lini ushlab, kim bilandir quchoqlashib o'ynamagan deb 100 marta aytganman, xo'p degansan. Men aktrisaman. Siz ham kim bilandir, kimdir xotini bilan, kimdir sevgilisi bilan qo'l ushlashib o'ynaysiz u? Sizga mumkin u, menga mumkin emasmi? Bular ham kimdir eri, kimdir sevgilisi? Yo, mani eshitgan. Bu ish. Sizga yaqinlashgandek ularga yaqinlashmayman. O'zingiz yaxshi tushunasiz, shu sohani ichidasiz. Menga qara. Qiynavordingiz meni. Arzimagan narsalardan rashk qilmaydi. Xohlagan ishingga borib, xohlagan ishingni qilishingga ruxsat bera olmayman. Xohlasang shu. Agar o'zingga qarab yursang, men uylanaman. Bo'lmasa agar to'yni bekor qilaman. Shunaqa deb qo'rqityapsizmi meni? Qo'rqitayotganim yo'q. Bilardingiz-ku shuni. Samangani meni boshidan bilasiz aktrisaligimni. Hamma narsani bilasiz, shu sohani ichidasiz. Menga qara. Samanga boshida aytgansan. Agar aniq uylanadigan bo'lsangiz, sovch qo'yadigan bo'lsangiz, men rejissyorlar bilan gaplashaman. Kimdir qo'limni ushlab, kimdir quchoqlayman desa, yo'q deyman degansan. Nega unaqa qilmayapsan? Nima sa majburmisan? Yo puling yo'qmi? Siz ham buni yaxshi bilasiz. Kinoda bir-birini sevib, bir-birini yaxshi tushunib o'ynamasa, kino yaxshi chiqmaydi, xat aka. Shuncha qizlar chiqarib beryapti-yu nima? Kimdir albatta qo'lingni ushlab, yo kimdir albatta belingni ushlash shartmi? Hamma seriallaringga qaragin. Sani soddaligidan foydalanib xohlagan ishlarni qildirishyapti. Ertaga kimdir yomon ko'rib qolsa, faqat yomon rollarni berishyapti. Menga kerak emas. Menga kimdirni gapi qiziq emas. Menga siz qiziqsiz. Sizga gapingiz muhim. Sizga fikringiz muhim. Ko'chadagi kimlarningdir fikri emas. Siz o'zingiz yaxshi bilasiz meni qanaqaligimni. Sabina. Xolasang shu. Senga 2 hafta muhlat. Yana bir marta syomka endi deb men bilan janjal qiladigan bo'lsang, hech qaysi syomkaga ruxsat bermayman, esingdan chiqmasin. Men 2-3 marta to'ylarim buzilib ketgan, qo'rqmayman, tushundingmi? Sandan oldingi qizlarga o'xshagan. Shundoq kechaman, ketaman. Menga hech narsa emas. Kechib ketish oson ekanda? Men uchun oson. Umuman qiziq emas, shundaymi? Xolasang men aytganimni qilib yashaysan. Xolamasang, ana. Katta ko'cha. Xo'sh, menga qaranglar. Ahad. Men kecha maydonchaga bordim. Bilasanmi? Ustozingga rahmim keldi, Ahad. Eshityapsanmi, ustozingga rahmim keldi. Bu nima degan gap bu, a? Havaskor tasvirchini topsan san. A? Menga qara. Na kostyumer bor, plashetkada. Na rekvizit bor, plashetkada. Na rassom bor. Hammasidan tejash uchun havaskorlarni olib kelibsan san. Hatto sen bilan o'ynaydigan aktrisa ham havaskor ekan-ku. Bu nima degan gap? Bu nima o'yinchoqmisanlarga? Men qara, xohlagan odamingni olib kelishing mumkinmi, ha? Ahad, bitta o'zing professional plashetkada. Bitta o'zing professional. Qolgan hammasi ko'chadagi odamlar. Endi saytaga yordam beraman, boshingda turaman deganlari uchun yangi yuzlar bilan ham yaxshi bo'ladi dedilar-da. Shoshma, menga qara. Bitta rejissyor hal qilmaydi kinoni. Yonida professional tasvirchi bo'lmasa, rassom bo'lmasa, bastakor bo'lmasa, liboslar ustasi bo'lmasa, ha? Grimyor bo'lmasa, bu qanday qilib kino chiqaradi? Qamunga rahmim kelib ketdi. Plashetkada hamma ko'chadan kelgan odamlar. Bitta sen aktyorsan o'rtada. Yig'ishtir bu ishlarni, sharmanda qilma. Saytni sharmanda qilma, o'zingni ham sharmanda qilma, bildingmi? Bo'ldi. Jo, tugatding bu ishlarni. Qaytasan. Chiqmadi sendan. Na rejissyor, na aktyor.
Tamam, ketesem ben bilen. Boş, şimdi duramayan zor çıkardı kendine de sayıdıken. Hop, ben ozum. Bir ozu ne kıladı bu? Bitti ozu ne kıladı? Navayken bir yardımcı gerek. Navayken, hele ki nam pişirdiğin adamın yardımcı gerek. Profesyonel yardımcı gerek. Bu ne dediğin gibi bu, meykara. Bravo Balinsa'ya kirib, umrida ko'rmagan skalpelni olib, operatsiya qilishi mumkinmi? Kim qo'yadi unga buni? Bu ham shunga o'xshagan narsa-ku, kino olish. O'qish kerak buning uchun. Tajriba bo'lish kerak buning uchun. Diplom bo'lish kerak buning uchun. Xohlagan odam kino olaveradimi? Xohlagan odam tasvirchi bo'ladimi? Yo, aktyor bo'ladimi? Ha, kecha men shuni ko'rdim. Mana shuni ko'rdim. Bitta plakatda sen muntahassan va bitta rejissyor Said xolos, qolgan hammasi havaskor. Tasvirchi to'yga boradigan operator ekan. To'ylarni olib yuborgan u. Ha, qanday qilib kino oladi u? Endi nima sabab hammasiga? Pul. Ekonom. Pulni tejash uchun shunaqangi operatorni chaqirgansan, mana shunaqangi besavod aktyorlarni chaqirgansan, bildingmi? Yig'ishtir bu ishni, sharmanda qilma. Na o'zingni, na Saidni, ustozingni. Bo'ldi, tamam. Men ketaman, sen men bilan birga ketasan, tamam. Bu seni ishing emas ekan. Saidga tushuntiring. Mani, mani ishimdagi gaplarni aytdilar ustoz. Bu narsani dadang hal qiladilar. Dadang kelib topshiruvdilar. Dadang oxirigacha yetkazadilar endi. Men senga hech narsa deya olmayman. Kecha plashetkani tashlab ketding axir. Ko'rib o'tiruvdilar axir. Manman degan artistlaring, xalq artistlaring ham bunaqa qilmaydi-ku, o'zing ham olgan filmlaringda. Sen bo'lsa bir qizi qo'lidan ushab olib kelding o'zingcha. Kim u axir? Podpischikmiz. Podpischik Telegramda ko'pmish axir. Dada, pul top bo'lmaydi bunaqada. Qanaq qilib? Nimaga pul top bo'lmaydi? Yana bir marta senga aytaman. Ahad. Pul hamma narsani hal qilmaydi. Sen oldin kimligini isbotlab bergin xalqqa. Xalq tan olsin seni. Aktyor sifatida, rejissyor sifatida tan olsin. Ana undan keyin sen talablaringni aytgin. Birodar, meni narxim palon pul. Aktyor sifatida meni narxim qismadon pul deb keyin aytgin. Hozir emas, hozir vaqt emas. Oldin ish bilan isbotlab ber. Saidni sharmanda, ustozingni sharmanda qilyapsan-ku, bunaqada. Men kecha tanimay qoldim u plashetkani. Men umrimda ko'rmaganman bunaqa plashetkani. Bironta mutaxassis yo'q. Palonchi narsaga yarim soat ketadi. Pismadonchi narsaga 2 soat yo'q bo'lib ketadi. O'zingiz o'yna bermayapsiz-ku, o'yna bering desam. Shunaqanga kinoda o'yna beraymi senga? Saidga tushuntiring, men nima qilay? O'zimni otam o'yna bermayapti kinolarimda. Albatta buni ko'rgandan keyin plashatkadagi voqealarni ko'ryapsizlar-ku axir. Kinoni o'lik ahvolga olib kelib qo'ydik-ku. Nima degan gap axir bu? Bu odamlar qayerdan keldi? Mingta odam plashatkada. Mingta odamni ko'ryapman. Kim nima qilyapti tushunmayapman. Buni berroq surish kerak bo'lib qolsa, odam topilmaydi. Yo'qib ketishadi. Mingta odam plashatkada. Kinoteatrda tomoshabin yo'q, Said aka. Kinoteatrlarda sizni davringizdagi o'xshagan odam yo'q. Men nima qilishim kerak? Kim uchun ishlayapti kino? Kinoteatrda odam yo'q bo'lsa, kim uchun ishlayapsan? Aytkinchi? Kim uchun? Shaxsiy kino studiyalarga sotyapmiz, chet elga sotyapmiz. Chet elga? O'zbek kinosi ketyaptimi? Ha. Salomat bo'lgine. Bu bozor oshayotibdi kinodan. O'zbek kinosi bir vaqtdagidek emas. Xullas. Saytaga ko'ryapsiz otam injiq bo'lib qolganligini qaragandan keyin. Men nima qilishim kerak? Sen o'zingni kasbingni topishing kerak. Shoirlikmi? Shoirligingni qilgin. Shunaqa kuchli she'rlaring bor edi. Manman degan hofizlar aytgan. Yo'q, kinoda reytingim undan yaxshi, o'zingiz bilasiz. Qanaqa reyting? Bunaqa ahvolda reyting qilib bo'ladimi? Reyting qilib bo'ladimi? Reyting qilib bo'ladimi, Ahad?
O kız yakşı. Uzu prodüserlik kıl yaptı. Bana şükür onu, harajatlarının hammasını uzu kotar yaptı. Ahad. Meşhur kompozitör var. Mutavakkil Burhanov. Madh yani yazgan kompozitör. O kişini aldılar ki bir şagird kegen eken. Üstaz depti. Ben bir musiqi yazdım. Bir eşitin depti. Çal deptiler. O çalıptı, çalıptı. Mutavakkil Burhanov eşitip olup. Halancı. Sen kuştak çalardın, çalıp yürür. Bu iş senge yaraşmaydı depti. Şu yapnım ben senge yetemem. Sen o şiirini yazıp yürür gün. Hop mu? Kino senin işin yemez. Bo'ldi. Sen eng baland cho'qing o'sha oq badal. Bo'ldi. Bitta o'ynading, o'lding. Tamam. Men ola olaman. Ko'rsataman hali. Lekin Sayt aka, tushuntiring otamga o'zingiz. Buxoroga qaytmayman lekin. Mayli. Sayjon. Bo'ldi. Meni tushundingiz. Qaytmasa qaytmas. Lekin bilib qo'ying Sayjon. Boshqa buni kinoga chaqirmang. Kino buni ishi emas. Buni ishi emas. Bir marta o'ynadi, sizning yordamingiz bilan bir narsa bo'ldi. Endi boshqa kino o'ynamaydi. Xo'pmi? Yordam bering, ketsin Buxoroga. O'sha yerda o'tirib, labi hovuzda she'rlar yozib, laylaklarga qarab, minolarga qarab, Buxoro guzarlarini aylanib, ashulalarni qilib, o'sha yerda yuraversin. Kino buni ishi emas. Aka, endi dadam Toshkentda qolishimga ruxsat berdi deb syomkadan oldin janjallar, unaqa narsalar qilmaganingiz yaxshi edi. Agar dadam xabari bo'lsa, bilas, yana kasal bo'lib qoladilar aka. Iltimos, unaqa restoranlarga borishni, qizlarga har xil sovg'alar berishni kamaytiring. Menga qara, ko'p aql o'rgatavermagin. Men o'zim bilaman, qayerga borish, nima qilishni. Nima qilay endi, muxlislarim ko'p, tanishlarim ko'p. Endi yashash kerak, yoshman, yaqinlarim ko'p. Endi qanaqa gap tarqatishyapti bilmayman, lekin men ularga qo'limdan kelgancha vaqtimni ajratib, endi mashhurlik cho'qqisi gullagan davrda mazza qilib yashashim kerak-ku, tushundingmi? Qizlarga vaqt ajratgandan ko'ra otangizga vaqt ajratganingiz yaxshimidi deyman-da aka. Ey. Kallasi yo'q odamchi yoshligini bo'lmaydigan narsalar bilan o'tkazadi. Men bugungi kunda hammaning e'tiboridagi mashhur yulduzman, tushundingmi? Otamam vaqtida mashhurlikning eng cho'qqisida yurganlar. Endi otani xatosini farzandam qaytarish kerak deganimiz aka. Ey qo'ysang-chi. Menga qara. Otam men uchun hech narsa qilganlari yo'q. Tushundingmi? Borib o'zlariga aytsang ham mayli. Men otam uchun nimadir qilishga majbur emasman. Xolasing yonlarida turgan. Xuddi bir kechagina osmondan tushib qolgandek gapirasiz-a? Ey, menga qara, o'zing ham bilib turibsan. Qanaqa qiynalganmiz. Otam eng mashhur aktyor bo'lib yurgan davrlarda ham bizlar qiynalganmiz. Esingdami maktabda? Qara, ana aktyorning qizi, ana aktyorning o'g'li deb bizni ko'rsatishardi. Lekin men ustimdagi kiyimlardan uyalganman. Siz uyalgan bo'lsangiz, men uyalmaganman aka. Ey. Baribir tanilishingizga 99% dadam sababchi. Shuni unutmang. Aka, to'g'ri, sizni polis ko'pdir. Lekin dadamning muxlislari sizikidan ko'p. Va dadamni juda ham yaxshi ko'rishadi. Ey, yaxshi ko'rsa yaxshi ko'rsin. Men o'zim yo'limdan qaytmayman. Mazza qilib yashashim kerak. Yoshman, tushundingmi? Men otamning gaplari bilan va otamning chizgan chiziqlari bilan umrimni o'tkazmayman. Tushundingmi? Otam Buxorodan voz kechmay turib, Buxoroda yashab, ko'p narsa yo'qotdilar. Bilasanmi? Toshkentda qanchadan-qancha prodyuserlar, qanchadan-qancha rejissyorlar otam maldab katta-katta kinolarga olishgan. 500 million, 700 million, 800 millionlar foyda qilishgan. Lekin
Otam qo'llariga arzimagan 3 million 4 million pul berib qo'yishgan. Men o'z ko'zim bilan ko'rganman. Lekin otam qancha rejissyorlarni, qancha aktyorlarni pulli uyli qilib qo'ygan, lekin o'zlari har doim yomonga kechirsa kerak emas, birinchi o'rinda ijod, teatr, kino deb 70ga kirdilar. Lekin men farzandlarim bunaqa qiynalishni xohlamayman. Esingdan chiqmasin. Bir kun kelib o'zingga tushunasan, oilali bo'lasan, farzandli bo'lasan. Azgina yoshing kattaroq bo'lgandan keyin san uchun birinchi o'rinda ijod yoki kino bo'lmaydi. Birinchi o'rinda pul bo'ladi. Birinchi o'rinda ro'zg'oring, mashinang, uying, joying bo'ladi. Agar Buxoroda qolib ketmasang. Xullas, dadam juda qiynalyapti meni. O'zgarib qolgansan. Kinolaring mashhur bo'lgandan keyin menga qaramayapsan. Singlim ikkovlari ham qiynalyapti meni. Shunga xullas, to'ydan keyin Buxoroga ko'chib ketishimiz ham mumkin. Bu nima deganingiz Zahat aka? Men aktrisaman. Siz aytgansiz, to'ydan keyin aktrisaligini davom ettirishing mumkin degansiz. Karyerami qilishim kerak? Buxoroga ketib, otangizga qaraymanmi yo karyerami qilamanmi? Nima qilamiz endi? Otam yoshlar katta bo'lib qolgan. Onam o'tganlardan keyin qiynalib qolganlar. Mana otam 20 yildan beri Buxorodan kelib, syomkalarga qatnashib, hammadan mashhur bo'lib yuribdi, ish zaqimiydi. Hali men maqsadlarimga erishmadim. Buxoroga ketsam, qaysi kinoga, qaysi serialga meni chaqirishadi? Men bilmayman. Boshida ruxsat bergansiz-ku bunga? Men bilmayman, o'zim ham qiynalib ketdim. Nimadir o'ylash kerak, xolasang otam bilan o'zing gaplash. Lekin otam to'yimizga ham rozi bo'lmaydi, agar Toshkentda yashaymiz desang. Siz gaplashmagan narsani men qanday gaplashaman, siz ko'ndira olmagan bo'lsangiz? Xo'p, nimadir o'ylaylik, nima qildingsan? Ularni Toshkentga olib keling. Biz Buxoroga borib yasha olmaymiz. Buning umuman iloji yo'q. Qancha proyektlarimiz bor, qancha rejalarimiz bor, ularni qilishimiz kerak. Bo'ldi, tanilding. 10-15 ta kinoda o'ynading. Hamma narsangni qilib olding, mashina olding, uy olding. Uyimiz bor. Xohlagan paytingda kelib ketaveramiz. Buxoroda ham qancha kino seriallarining syomkasi bo'layotgandir. Ahat aka, kam. Bundan keyin to'xtatib qo'ymasligimiz kerak. Agar Buxoroga men bilan ketmasang, keta olmaydigan bo'lsang, men senga uylana olmayman. Qanaqa tushunsang tushun. Xo'p, nima qildingsan? O'zimni ham boshim qotib qoldi. Hamma prodyuserlar, rejissyorlar aytib chiqibdi. O'zgarib qolgan. Ko'p ichyapti, ko'p chakyapti. Bilmayman kim nima deb yomonlagan otamga. Kinolari, oxirgi kinolari yoqmayapti menga. O'zimni ham nechta olgan kinolarim hammasi bekor bo'lib ketdi. Nima qildingsan? Bu sizning bahoningizmi? Yo, dadam shunaqa deyaptilar. Mana ko'rding, syomka jarayonlarida ham kelib olib. Hamma narsaga ko'nadi deganim, bunga ham ko'nadi degani emas. Sizni deb hamma narsaga sabr qilib ko'nyapman. Lekin Buxoroga ketib yashamaymiz? Ey, nima qilsang qil. Bilganingni qil. Yo'lingni qo'magin. Bilganingni qilgin, oldinroq aytmaysizmi shu narsalarni? Men qattan bilaman otam telefon qilib Buxoroga ketaman deyishini. Shunda ham ketaman deyotganim yo'q. Erkak kishi bitta lafzli bo'ladi. Menga so'z bergansiz. Bilmayman. Nima qilish kerak? Oldin nima degandingiz, endi nima deyapsiz? So'zingizda turmaysizmi? Boshim ham qotib qoldi. Yarim yo'lga kelgandan keyin be'tibor bo'lib, yarim yo'lda tashab ketarmishdi. Qana qilib o'z yo'limda ketaman? Hamma biladi-yu. Bo'lmasa o'ylab ko'r. Ahad, so'nggi marta aytayapman, pushaymon bo'lasan. Bilib qo'y. Ota. Otajon. Men senga bor gapimni aytaman. O'zing xulosa qil. Xo'pmi? Dam oling bir pas, keyin gaplashaylik shu gaplarni. Yo'q, men unaqa gap gapirmayman. Men unaqa gaplardan keyin dam olmayman. Bildingmi? Yaxshisi men borib mehmonxonada yashayman. Mehmonxonada yashayman, lekin seni uyingda yashayman. So'z beraman, o'zgaraman, ota. Yo'q, bo'ldi, ishonmayman. Yo'q, menga bering. Ota, unaqa qilmang. Qo'y, qo'y.
Chiqma ko'chaga. Sayt akan yoniga boraman. Menga qara. Ertaga ko'rishaylik ko'chaga chiqib turgin. Seni ko'rib jahllar chiqdi. Nimaga unaqa deysiz? Men nima? Shunaqa payt ham keladilarmi? Qo'ng'iroq qilib kelmaydimi odam? Bo'ldi, shunga ham endi asabiylashmang. Yomon bo'ldi. Yomon bo'ldi. Jahllar chiqdi-da. Keling, undan ko'ra gaplashib o'tiraylik. Nimaga tushunmaydilar? O'zlari aktyor bo'lsalar, atroflarida 20 ta qiz bo'lgan meni yoshimda. Bo'ldi endi. Bor kiyimlaringni yig'ishtirganda chiq. Keyin gaplashaylik. O'g'lim, o'g'lim, senga bitta zo'r gap aytaman. Nima gap? Tepamizda. Tepamizda bitta mashhur yashar ekan. Kim? Ahad Qayyum. Voy, oyi. Oddiy-ku, oddiy holat-ku bu. Seni o'shanga shogirdlikka beraman, o'g'lim. Voy. Nima, oyi, men unga shogirdlikka tushmayman. Voy. Nimaga tushmaysan, tushasan? Piyarlarni ko'rganmisiz uni? Ha, nima qipti? Nimadirlarni piyar qiladimi, nimadirlarni reklama qiladimi? Ha, men uni kinosini ko'rganman, Oqpadar degan. Zo'r o'ynagan. Seni unga shogirdlikka qo'yaman. Oyi, uni she'rlari zo'r bo'lishi mumkin, lekin kinolari bir tiyin. She'r yozganmi? Ha? U juda zo'r she'r yozadi. Yo'q-e? Ozodbek Nazarbekovni qo'shiqlarini eshitganmisiz? Ha? O'shani eng ko'pini Ahad Qayyum yozib bergan. Ha? Bu ma'lumotlarni hammasi YouTube'da bor. Bu ma'lumotlarni hammasi ijtimoiy tarmoqlarda bor. Voy, qoyil. Ha, bo'pti, mayli, qo'yaver, sen shogirdlikka tushasan. Oyi, hozir yo'nalishlarini o'zgartirganlar. Ha. PR qilib yuradilar doim. Hamma ustidan kuladi. Toba. Ustidan kulsa ham shogirdlikka tushasan. Yur men bilan. Bormayman. Meni desang borasan, yur. Meni demaysanmi? Borasanmi? Yo'q. Bilganing. Ha, bo'pti, oyi. Ha, to'xtang, yur, boraman. Masalim, yur. Dadamni to'g'risini aytsam, kecha masalalar bo'lmay qoldi. Iltimos, unaqa PR-laringizni, umuman seriallaringizni to'xtatganingiz yaxshi. Bu odamga juda ham yomon ta'sir qilyapti, aka. Ertaga nimadir bo'lib qolsa, nima bo'ladi? O'shani o'ylayapsizmi? Komola, men o'ylayapman. Sendan ham tushuntir. Kecha ham vahima qilib menga rosa gapirib ketdilar. Lekin bugun zamon o'zgargan. Bugun kunda bitta katta filmni chiqarib qo'yib, mashhur aktyorga aylanish qiyin. Bugun kunda mashhur aktyor bo'lish uchun qo'lingdan kelgan hamma narsani qilishing kerak. Aka, sizning fikru xayolingiz ko'tarilish bo'lib qopti. Ozgina odamni ham o'ylang. Bu nima qilganingiz? Menga qara, otam davrida umuman muxlislar kinoni boshqacha kutib olardi. Har bir aktyorni rol bilan yashashardi. Hozir 3 kunda odamlar filmlarni esdan chiqarishyapti. Hozir kechayu kunduz harakatda bo'lish kerak. Yangi-yangi premyeralar, yangi-yangi yo'nalishlar. Internet bilan tinimsiz ishlash kerak, bilasanmi? Harakat qilish kerak, lekin bunaqa emas, aka. Abo. Sizni mashq qilayotgan qiliqlaringiz, mana shu qilayotgan ishlaringiz hammamizga ta'sir qiladi. Endi bo'ldi qilgin, sen yetmay turding. Undan ko'ra teatrda o'ynab yurganingiz yaxshi edi, aka. Men teatrga qaytmayman hech qachon. Chunki otamni ham dunyoga tanitgan kino, teatr emas, tushundingmi? Men umrimni teatrda yoki qanaqadir seriallarda o'tkazish niyatim yo'q. Men bugungi kunda eng mashhur aktyorman. Va xuddi shunaqa bo'lib qolishni xohlayman. Baribir dadam orqasidan chiqdingiz, bilasizmi? Shuni unutmang. Ahad jon bolam ko'tarilsin deb uylarini sotdi. Mana hozir yashash joyimizni ko'ring. Mashinalarini sotdi. Uyni boru. Oyim davolatish uchun sotganlar. Men o'zim olgan uy. Siz o'zingiz olgandirsiz uyingizni, lekin biza yashab turgan uy o'zimizaniki emas.
Siz bu yerda mazza qilib yashab yuravering. Ertaga mana shu piyarlaringiz o'zingizni boshingiz yeydi, tushundingizmi aka? Iltimos, tushunmagan narsangga aralashmagan. Men hamma narsani tushunaman. Menga xohlagan gapingizni gapiravermang. Men senga xohlagan gapimni gapirayotganim yo'q. Bilgan narsamni gapiraman. Muxlislarimiz san'atni avvalgidek tahlil qilishmayapti. Avvalgidek o'rganishmayapti. Avvalgidek aktyorlarning orqasidan ergashishmayapti. Kinolar bilan yashashmayapti. Umuman olganda bugungi kunda kino o'lib bo'ldi. Zamon bora-bora o'zgaradi, xataka. Zamonning orqasidan yugursiz, och qolasiz. Tushundingizmi? Bu sizga o'yinchoq emas. Bu kino bu. Odamlar sizdan ibrat olsin. Odamlar sizdan ilm olsin. Menga qara, undan ko'ra o'zingga ham. Toshkentga kelib, katta-katta seriallarda o'ynab, Instagramini kuchaytirib, to'ylarda boshlovchilik qilgan, nechta to'ylarni, nechta-nechta ishlarni hammasini yo'q qilding. Men chiqmayman. Men bir yilda bir marta katta kinoga chiqib, kinoni hurmat qilaman. Deb, bor-bor yo'qolib ketyapsan. Men odam yonlarida bo'lishni xohlayman. Menga ko'tarilish muhim emas. Menga otam roziligi muhim. Tushundingizmi? Bo'pti, bilganingni qil. Sizga o'zi umuman gap ta'sir qilmay qopti. Voy, Ahadjon, sizni oldingizga borayotgandik. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Ha, men o'g'limni sizga shogirdlikka qo'ymoqchi edim. Sizga o'xshab mashhur bo'lsin demoqchi edim. Zo'r pul topsin deyman-da. Qo'shni ekanmiz, o'shanga olib chiquvdim. Necha yosh? Ha, 20 ga borib qoldi. Lekin men shogird olmayman. Voy. Nega? Yo'q. Ishim ko'p. Keyin juda ham katta pul olaman. Qo'ni qo'shnilardan pul olmayman. Uzr. Voy. Yes. Ko'rdingizmi? Namuncha kekkayadi bu. Hali qarab tur, sendan zo'riga qo'yaman. Yuringi. Sen ham. Toba. Hozirgi epizodingiz Jimbola kirib kelganlardan keyin birgalikda chiroyli qilib chiroq berasiz. Bo'ptimi? Qani bir ko'ringchi. Kiyimingizni to'g'rilab oling. Ishingni qil, bor, bor, ishingni qil. Bo'ldi, ko'p gapirma. Qizi, sal o'zingizni ushlab turing, mundoq qarab, ha? Obrazga kiring, obrazga kiring. Holatga kiring. Nimaga yoqqa qaraysiz? Mana kadr, mana bu yoqqa qarang. Bu yoqqa. Mana bunga qarang, mana bunga qarang. Hop, mana shunga qarab turing. Xo'pmi? Voy xo'p. Kameraga qarama, iltimos. Sen gapirma dedim. Xo'p. Bo'ldi, diqqat. Voy. Ensangizni qotirmang. Voy. Ssenariyni o'qiganmi o'zi, biladimi o'zi, ha? Biladimi? Ha, tushuntirganman hamma narsani. Kechadan beri mana bu yerimga olib keldi. Yo, biladi, hozir aktyor kelsa birgalikda boshlaydi. Ana. Bormanglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keldingmi, Ahad? Ha, keldim. Soat nechi bo'ldi? Voy. Sizlar boshqa aktyor bilan davom ettiraveringlar kinoni. Men Buxoroga qaytadigan bo'ldim. Tushunmadim. Endi kinochi bu, kino. Otam xafa bo'lmasinlar. Boshqa aktyor bilan davom ettiravering, baribir men siz o'ylagandek chiqarib bera olmayapman. To'xtatib turing. Nima bo'ldi, tinchlikmi? To'xta. To'xta, bu yoqqa qara. San o'ylab gapiryapsanmi? Nima deganing bu? Men seni tushunmadim. Qarang. Hamma epizodlar tayyorlanish qilib. Endi otam ketib qoldilar. Men nima qilay? Yurmayman-ku. Shuning uchun buni oxirigacha o'ylash kerak edi. Axir men nima qilaman? Boshqa aktyor o'ynataman men endi. Bir kun o'ynadim boshqa aktyor bilan. Keyin syomka payti. Olar siz endi otam xafa bo'lmasinlar deyman. Sen ham qarab turgan, bo'ptimi? Juda og'ir rol ekan. Men chiqazib bera olmayman baribir, bilasiz-ku. Pulingiz ham kerak emas, mayli. Boshqa yaxshiroq o'ynaydigan aktyor chaqirarsiz. Mayli, shilig'i omad, yaxshi qolinglar. Uff.
nima qilish kerak? Nima jin urgan bularni? Endi ishlayman deyman-u, mana shunaqa ahvol. Bo'ldi, bugun syomka atmayman. Syomka atmayman. Hammalaringga rahmat. Bunaqa ishlab bo'lmaydi. Sizlar bilan keyin gaplashamiz. Boshqa aktyorlarni aytish kerak edi o'zi. Majburmiz endi. Boshqa aktyor aktrisalardan chaqirish kerak. Bo'ldi. Ko'rib turibsan bular ahvolini. Bittasi dovdiraydi, bittasi ketaman deydi. Ishlamayapti. Bo'lmasa e'lon beraylik tezroq. Bo'l, birgalikda tezroq topaylik ularni. Tez harakat qil. Yur. Aka, siz stop bering bo'ldi. O'zim o'ynab tashlasam bo'lar ekan. Boring. 13-chi epizod. Sayt aka bilan qizimiz. Keyin qaring. Xo'p. Shularni chaqir. Opa o'tgan safargidek dovdirib, xayol surib yurmasin. Keyin aktyorlar kelguncha qolganlarga ssenariyni tushuntir. Ayb menda emas-ku? Xo'p, san to'g'rilashing kerak. San ishing shu. Tushundingmi? Men hozir opaga tushuntiraman. Keyin uyog'ini to'g'rilab ketamiz. Tushundingmi? Keyin sayt aka kelganlardan keyin boshlaymiz. Kelaver. Hamma kameralarga bir-bir qarab olaymi syomkada? Aktyor aktrisalarga yaxshilab ssenariyni tushuntir. Keyin yana chaqiramizmi qo'shimcha aktyorlarni boshqa sahnalarga? Yana telefonda gaplashyaptilar. Ko'rib turibsan. Bilasiz-ku siz. Har doim shu ahvol. Menga qarang, telefon o'ynab o'tirmang iltimos sizdan. Hozir rejissor keladi. Men bularni yaxshilab yodlab o'tiring undan ko'ra. Yaxshilab tayyorgarlik ko'rmasangiz bo'lmaydi. Qanaqa gapiryapsiz? Tuzukroq muomala qiling. Opa, chunki bu 15-chi dubl bo'lyapti. Syomkani qayta-qayta olyapmiz. O'zingiz bilasiz, men siz bilan gaplashmayman. Zarda qilmasdan muomala qiling. Menga qarang, o'tgan safar ham telefon o'ynab o'tirdingiz. Xayollaringiz bir boshqa joyda yuribdi. Iltimos sizdan, mana shuni o'qing rejissor kelguncha. Ortiqcha gapirmang, xo'p. O'qing shuni. Asab qilmang bizga. Peshonamga boring naryoqqa. Peshoningizda turganimga o'qing. Yur, biz ketma-ket yiqib olaylik hammasini. Nima ko'ramizmi? Ha, shunaqa. Boshimda turadi bidir. Voy. Hali keldingmi? Yaxshimisan? Yaxshimisan? Tuzumisan? Qanaqasan? Rahmat. Ketsak o'tiramiz-da. Nima gaplar? Gap yo'q. Doim gidiyo syomka. Shunaqami? Ha, ana uning qani? Kim? Ahad Qayyummi? O'sha. Ko'rmayaptimi nega? Syomkada negadir ko'rmayapman uni. Prodyuser bilan tortishib qoldi. Endi qaytmasa kerak. Bu degani o'rtalardagi munosabat ham tugadi deganimi? Bilmadim, telefon qilsam ko'tarmayaptilar-ku. Lekin agar men bilan gaplashmasalar, yozishmalarimizni tarqatib yuboraman. To'g'ri o'ylabsan. Lekin unisi bilan ishim yo'q. Shunchaki noming yomonga chiqmasa bo'ldi. Men unisini o'ylab qo'yganman. Lekin menimcha mendan ketolmaydi. Birinchidan, menga o'rganib qolgan. Ikkinchidan, ancha-muncha sirlarini bilaman. Voy-voy, yana kim telefon qilyapti? Qo'yaver. Agar kinodan ajralsak, balki qanaqadir sen bilan internetga nimadirlar qo'yarmiz. Yaxshi fikr. Bo'ldi, o'zing bilasan. Men shunchaki so'ray degandim. Lekinchi, video olib internetga tarqatsang ham zo'r bo'ladi. Chunki hozir zamon ancha rivojlangan. Keyin shuni hozir qilaylik. Yaxshi fikr. Ol telefoningni. Xo'p.
Qaysi birini qo'yamiz? Bunisi bo'lmaydi. Ha, bunisimi? Mana bunisi yaxshiroq. Ey, qo'y, qo'y, qo'y. Nega o'ylanding? Ey, yo'q, qo'ymayman. Qaytib kelsa-chi? Balki munosabatlarimiz yaxshi bo'lib ketar. Buni ham o'ylab ko'rish kerak. Sen yaxshisi gaplashib olgin. To'g'ri aytasan. Bo'ldi, bo'ldi. Rejissor keldilar. Syomkani boshlaymiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, tuzimsiz? Biz syomkani boshlaymiz. Yaxshi yur. Bo'pti, yaxshi aytibdi Gonajon. Bo'pti, xayr. Grimyor qaravaring. Siz tayyormisiz? Aktrisa. Tayyormi? Nima qilmaysiz endi? O'qib chiqdim. Hayajon bosmaydimi? Ko'rib chiqdim. Bo'ldi, men sizga ishondim. Rolingizni yaxshi ijro etib bering, qo'ynimiz to'q bo'lsin. Saytaga keldilar ana. Men hozir oldlariga chiqaman. Hozir, hozir. Tayyormisiz? Ha, ko'rib chiqdim. O'qib chiqdingiz hammasini. Tushunib oldingiz hammasini. Aha. Xo'p. Xolat, tez bo'la qoling. Qani, bo'la qolinglar. Tez, tez, tez. Xolat, asliga xolat beringiz. Qani, kameraga qarang. Tushundinglarmi? Tushundik. Tushundingizmi? Qorong'u bo'lyapti axir. Telefonni yig'ishtiring, bo'ldi qiling. Telefonga qaramang. Xo'p. Yurib bering bitta qarab. Joyingizga turing. O'xshamadi. Holatga kirib, bu yoqqa qarang, u yoqqa qarang. Nima tushunmayapsizmi shuni? Telefoningizni yig'ishtiring. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi qilinglar-e. Bo'ldi qilinglar-e, bo'ldi. Tushundingizmi? Tushundim, tushundim. Tushuntirdingmi? Qarang, yana bir marta gaplaringizni ko'rmayapsizmi? Yana keldi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Boring, boshini aylantirmang. Bitta qarash qiyin emas-ku, ha? Mana, keldingiz, mundoq qaradingiz. Keyin bu tomonga qaradingiz. E, bo'ldi, o'rgatmang. O'ynamayman serialinglarda. Voy. E? Bu nima deganingiz? Keyin o'zi men Ahat aka uchun kelganman bu serialga. Nima? Ular bo'lmasa, bu kinoni menga umuman qizig'i yo'q. Yo'q, shunaqami? Siz shunaqa qilib meni shaxsiy hayotimni ham buzib yubordingiz. Nima qildim men sizga? U odam meni shaxsiy hayotimda bor edi. Siz kinoga kelgansiz, shaxsiy hayotingizni yig'ishtirish kerak. Siz u odamni olib qola olmadingiz meni yonimda. Sizni deb ketdilar o'zi. Gap bu yoqda deng. Ha. Menga qarang. Kinoda siz o'ynash keragi yo'q. Sizni o'ynamayman kinoyingizda ham. O'zingizlar boshqa aktrisalarga qo'ysiz. Shu gapingizni. Ko'chadan ham top o'ynatib yuborasizlarmi? Nima balo? Qayerdan topganding buni? Bloger ekan, podpischisi ko'p ekan. Shunga chaqirgan. 100 marta aytdim sizlarga. Kerak emas konfetlar, professional onlaring dedim. Kinoni nima tushunadi ular? Faqat podpiska bo'lsa bo'ldi ularga. Menga qarang. Ikkinchi marta aliga yana u podpiskasi ko'p, blogeri ko'p deganlarni keragi yo'q menga. Tushundingizmi? Bir tinglar hammasi. Kino qilish kerak. Iste'dodli aktyor, aktrisa o'ynash kerak. Yig'ishtiringlar bunaqa mayna voshchiligini. Yig'ishtiringlar bunaqa mayna voshchiligini. Bo'ldi, bo'ldi, tarqalamiz. Ketdik, ketdik. Syomka qoldirildi. O'zim yaxshisini topib beraman. Aktyoringiz ham, aktrisangiz ham. Bo'pti, bo'pti. Bo'ldi. Pishdi. Xullas, yig'ishtir hammasini, tez bo'l. Bo'ldi, xo'p. Yana men aybdor. Xullas, Kamola. Men to'g'risini aytsam, hammasini o'ylab ko'rdim. Buxoroga qaytmoqchiman, nima bo'lsa bo'lsin. Rostdanmi? Ha, rostdan. Lekin dadam mendan juda ham xafalar. Men ertaga dadam bilan gaplashaman. Xo'p. Faqat mendan xafa bo'lmasinlar. Hammasini tushuntiraman. Faqat sen yonimda bo'lgin, tushundingmi? Yoningizda bo'laman aka. Umrlarining oxirida dadamni tashlab qo'yish xohlamayman. To'g'ri qarorga kelibsiz. Baribir yoshlari ham katta. Sizni shu darajagacha yetishingizga ham baribir dadam sababchi. Ko'pchilik dadam orqasidan tanadi sizni baribir. Kechirim so'rang. Ertaga balki surpriz qilib borarmiz. Yoningizda bo'laman, aka siz. Sizdan keyin ham baribir o'zim ham tushuntiraman dadamga. Endi baribir yosh kattalarni o'zgartira olmaymiz. Ozgina injiqliklari bor. Endi o'zimiz o'zgarsak yaxshi bo'ladi, aka. To'g'ri aytasan. Dadam bilan o'zim yaxshilab gaplashaman. Sen yonimda tursang bo'ldi. Faqat mendan xafa bo'lmanglar, chunki hozir juda ham ko'p narsa o'zgarib ketdi. Men ham
Bu işlerin atayın kımayan ben. Dadam için üçün durgen. Doğru ki. Bu masam, bugün dadam yonlarına borgen. Ben şu yerde bulamam. Yaşlap gaplaşken. İrtege. Belki siyomkige gelirler. Belki uzun borarım ben. Nümun bu siyem, benden hafı bub kalmasa buldu, hop? Buldu, borup düşündürüm ana ki. Öptüm aile. Men hammasini o'ylab ko'rdim. Xo'p. Buxoroga ketishga roziman. Yo'q. Otizam Buxorodan qatnab syomkalarga kelib ijod qilganlar-ku. Men ham shuni aytaman-da. Otam 20 yildan beri deyarli hamma o'zbek filmlarida bor. Sen bilan mendan ko'ra ko'pchilik taniydi. Ko'pchilik hurmat qiladi, ko'pchilik yaxshi ko'radi. Men ham o'ylab qoldim. Nima uchun men Buxoroda turib otam darajasidagi bo'la olmayman deb. Nahotki o'zim oilamni zo'r baxtli qila olmayman deb. Otamni norozi qilib nimaga erishaman deb shu qarorga keldim. Nima deysiz shunga? Men ham o'z hayotimni o'ylab ko'rdim. Mashinam, uyim, hamma narsam joyida bo'lsa, hamma sharoitimni qilib berayotgan bo'lsangiz, kamchiligim bo'lmasa. Balki farzandli bo'lib, otamni rozi qilib, balki 3-4 yildan keyin Toshkentga kelib, ijodimizni davom ettirarmiz. Muhimi oilani mustahkam qilib, ijodni zo'r qilish kerak. Syomka jarayonlarida oxirgi paytda bo'layotgan janjallar, ko'ngilbuzarliklar, har xil hamma tomondan bo'layotgan menga nisbatan noto'g'ri gaplar yomon asabimni buzayapti. Shuning uchun nima bo'lsa bo'ldi, shu Buxorodan turib seriallarimizda, kinolarimizda davom ettirishimiz mumkin degan qarorga keldim. Bo'lmasa bir oyda 2-3 marta kelib ham ijodimizni davom ettiramiz. Xo'p? Xo'p. Siz yonimda bo'ling yetarli. Qaytding mi bolam? Ha, qaytdim. Buxoroy sharifga qaytding mi bolam? Qaytdim. Kechqurun. Lab hovuziga boramiz sen bilan. Xo'p dada. Buxoroy sharifga qaytding mi bolam? Ha, qaytdim dada. Kechqurun seni lab hovuziga olib boraman. Xo'p dada, nima desang shu.